assalomu alaykum hurmatli obunachilar bugungi masalamiz demak geometriyaga oid hop masala sharti qavariq ABCD EF 6 burchakka ichki burchaklar o'zaro teng bo'lsa agar AB 5 ga, BC 4 -e ga, CD masofa 3 ga, EF masofa 1 ga teng bo'lsa demak DE tomon uzunligini toping deyilgan masala Xo'p, 6 oltiburchagimiz tomonlari demak turlicha ekan Uh, oltiburchak chizmasi quyidagicha demak a b s d e f uh, turlicha lekin burchaklari hammasi demak teng ekan ya'ni ichki burchaklari teng bo'ladigan bo'lsa demak uh, bizada formula bor edi n minus ikki ko'paytirilgan bir yuz sakson bu ichki burchaklar yig'indisini beradi ichki burchaklar yig'indisiga ko'ra demak uh, n o'rniga olti qo'yib ketadigan de bo'lsak demak

har bir burchak 120 gradusga teng a burchak ham b burchak ham ho'p endi masofalarga keladigan bo'lsak AB masofamiz 5 ga teng AB masofamiz 5 ga teng BC masofamiz 4, CD masofamiz 3, EF masofamiz esa demak 1 ga teng ekan ho'p bu masalani ishlashimiz uchun ya'ni mana bu yoqda d masofamiz noma'lum bu masalani ishlashimiz uchun demak biza bu oltiburchakni uchburchakka to'ldiramiz ya'ni qanday qilib a b tomonni davom ettiramiz a b tomonni davom ettiramiz va xuddi shunday s d tomonini ham davom ettiramiz ho'p bu yoqda s tomonni bu yoqqa ham davom ettiramiz ho'p f ye tomonni davom ettiramiz hop a b tomonni bu tomonga ham davom ettiramiz va y f tomonni yana davom ettiramiz ho'p endi bizada uchburchak hosil bo'lyapti uchburchak agar biza mana bu burchagini topadigan bo'lsak bir yuz yigirma gradusga o'zaro qo'shni burchak demak oltmish gradus tashkil etadi chunki o'zaro qo'shni burchaklarni yig'indisi bir yuz sakson gradusga teng bo'ladi bu buyoqda demak bir yuz yigirma gradus buni ham qo'shni burchagi oltmish gradusga teng agar bizada mana bu uchburchak haqida gaplashadigan bo'lsak demak bu buyoqdagi burchak demak yana oltmish gradusga teng bo'lib qoladi chunki uchburchakni ichki burchaklar yig'indisi bir yuz sakson gradusga teng natijada bizada bu tomon va bu tomon bu tomonlar hammasi bir biriga teng bo'ladi o'zaro teng tomonli uchburchak paydo bo'ladi shartli ravishda shu d y tomonini topishimiz kerak d y tomonni shartli ravishda demak x bilan belgilab keta qolaylik o'shanda bu x bo'ladigan bo'lsa bu qism ham x ga bu qism ham demak x ga teng bo'ladi ho'p xuddi shunday bir yuz yigirma gradusda demak o'zaro qo'shni burchagi yana oltmish gradusga teng bu yoqda keyi an demak oltmish gradusga teng bu yoqa ham oltmish gradusga teng va natijada yana bitta teng tomonli uchburchak hosil bo'ladi demak bu b tomonimiz to'rtga teng bo'layotgan bo'lsa bu qism ham to'rtga teng bu tomon ham to'rtga teng bo'ladi ho'p endi bu yoqda ham xuddi shunday bir yuz yigirma gradus bo'lgandan keyin bu oltmish gradus bir yuz yigirma bo'lgandan keyin bu ham oltmish va o'zaro uchki burchaklar yig'indisi bir yuz sakson gradusli xossa bo'yicha demak bu uchburchagimiz ham demak u burchagi ham oltmish gradusga teng bo'ladi va bu ham teng tomonli uchburchakka alanadi bizada a f tomon noma'lum misol uchun uni y bilan bog'lab ketsak bo'ladi demak y y y ho'p endi uchburchakda o'zi haqida gaplashadigan bo'lsak ya'ni berilgan katta uchburchak haqida gaplashadigan bo'lsak oltmish gradus yuqori burchak ham oltmish gradus chiqdi pastki asosdagi ikkinchi burchak ham oltmish gradusga teng bo'ldi demak teng tomonli uchburchak hosil bo'ldi umumiy holatda katta uchburchakni ham demak teng tomonli deb olishimiz mumkin bo'lyapti ho'p endi biza bu yerdan biza mana bu ikkita tomonni tenglashtirib hattoki ishlab qo'yishimiz ham yetardi biza x topishimiz kerak ya'ni uh, d masofamizni shartli ravishda uh, x bilan bog'lab olgandik demak mana bu qism bilan demak pastki qism misol uchun bir biriga teng deb olamiz chunki teng tomonli uchburchak ho'p bu chap tomon chap tomon bizada besh qo'shilgan to'rt besh qo'shilgan to'rt va qo'shilgan yana yikga teng bo'lyapti pastki qism esa demak bir qo'shilgan x va yana qo'shilgan y ga teng bo'lyapti demak shu ikkala tomon bir biriga tengligini inobatga olib ikkala qismini demak tenglashtirib olamiz demak besh qo'shilgan to'rt qo'shilgan y teng bo'lyapti bir qo'shilgan demak x qo'shilgan y ga xo'sh bu yoqda iriklar qisqarib ketyapti o endi bizada besh qo'shilgan to'rtimiz to'qqiz teng bir qo'shilgan x buyoqda kni topa oladigan bo'lsak demak 9 ayrilgan bir demak ksimiz javobi 8 ga teng bo'lar ekan ya'ni d y masofamiz ga teng ekan e'tiborlaringiz uchun rahmat